Ukasi ajrashib ketmasligi uchun keliniga kostyum bergan qaynopa haqida gapirib beraman bugun. 2006-yillik kelinlari 18 yoshda kelin qilishgan ekan, 1,5 yildan beri yashilgan, lekin negadir hech ham hayotligi chiroyli bo'lib ketolmabdi. Sababi ukalarini aytishi bo'yicha juda ham sodda qiz emish. Qaynopalari ham aytdilar. Kelinimiz juda ham sodda, lekin juda ham yaxshi. Uyi tarbiyasini olgan, umuman ko'cha, internetlarni tushunmaydigan qizligi bilinadi, lekin hayot uchun nima ham qilamiz, o'zimiz o'rgatib olamiz deb mendan arabskiy kostyum oldilar. Ukalariga bildirmasdan 3 oydan beri arabskiy raqs o'rganish uchun zallaga olib borayotgan ekanlar. Figurasida, nozlanishda, qattiq qomatida o'zgarish sezgan eri cho'ti boshqacha bo'lib qoptimi deb anchadan beri ko'chadan shokoladli ko'tarib kelishni boshlabdi. Kostyumlarda o'ynab bersa eri nima qilarkin? Ha, ukajonim, soddalik mana shunaqa bo'ladi. Ayollarni bir jig'iga tegmen deb aytgim kelib ketdi-da. Borimcha sevsin deymiz-ku, lekin erkaklar uchun ayollik makrini ishlatib turish kerak. Shunaqa kelinini tushunib, unga hamma narsaga ruxsat berayotgan, sharoit yaratib berayotgan, o'rgatayotgan qaynopalardan Alloh rozi bo'lsin.